xamir qorib, vaqtingizni ketkazmasdan xuddi turkcha pidega o'xshab chiqadigan ajoyib taom tayyorlaymiz. Baton nonni yonmachasiga o'rtasidan 2 bo'lakka bo'lib olib, ichidagi yumshoq nonlarni bitta idishga solamiz. Batonni ichidan olgan nonimizni ustiga sut, tuxum, paprika, tuz, quritilgan chesnok, qiyma va sabzavotlarni birin-ketin mayda qilib to'g'rab, qiyma tayyorlaymiz. Barcha mahsulotlarni bir oraga keltirib, yaxshilab aralashtiramiz va baton nonimizni ichiga qiymamizni chiroyli qilib solib, ustidan qirg'ichdan o'tkazilgan yaxshi eriydigan sirdan sepamiz va 180 darajada 20-25 daqiqa davomida ustini qizartirib pishirib olamiz. Xohishingizga ko'ra ustidan ozgina zaytun yog'i quyib va quritilgan oregano sepsangiz yana ham mazaliroq bo'ladi. Nonushta yoki tushlikka siz ham albatta Batta tayyorlab ko'ring. Pazanda dugonalaringizga yuborib qo'yishni ham unutmang. Bizga esa yoqimli ishtaha.